Ana, bugungi yubiley zo'r o'tadi. Yangi yilda ham bunaqa dasturxon bo'lmagan. E, sinfdosh keldingmi, keldingmi, olib kiraver, olib kiraver, olib kir. Kel, qo'shnim bolasi, ha. Tabriklaymiz. Eng zo'ri. Gap yo'q. Kassetasi bormi? Anvarsani. Olib kir, olib kir. Assalomu alaykum. Yo'q, Qaynatam yo'q, davlatim, yo'q. yaxshimisiz? Eng zo'r sovg'a manda, mana. Nima? Sardor Premium семечка lar. E, siz mani chalg'itmang, bor, mahallam boshida varenka solib bergan семечка dan emasmi? Ya nima degansiz bu? Qaynata, Sardor семечка lari, семечка larni sardori. Qancha chaqsangiz ham betingizga hech narsa toshimaydi. Bemalol chaqaveradi. Bu kelajakni семечка si. Ha, kelajakda nevaralar maza qilib chaqar ekanda, yuring kuyov, yuring. Yaxshi keldingmi? Po'lat aka, yaxshimisiz siz? Paxta planlarni bajarib qiynalmayapsizlarmi? Bemalol. Kim bu qaynata? Tarakanga o'xshar ekan. Yubileyingizga qo'shiq chaqirdingizmi? Какой таракан? Я hasharotmas odam. Ismim Dmitriy, братан. Ha, opam o'g'li Leningraddan keldi. Ha, aytdim, to'yimizda ko'ring. Men kuyovlarimman, men sevimli. Bilaman, bilaman. Ama televizorda bir yoqinglarchi, vodiy sadosiga bir qo'yinglarchi, nimadir bo'lyapti chamamda-da bir. Ha, bo'ldi, bo'ldi, mana. Tavallud ayyomlarini nishonlayotgan yana bir yurtdoshimiz Xolmirzayev Qodir akamizni yubileyi 50 yoshlari bilan tabriklab qolamiz. Hurmat bilan kuyovlari Nuriddin, sinfdoshi Po'lat, Kim qo'ydirdi ekan, a buni? Yaxshi narsa qilibdi lekin. singlisi Ma'mura. Ha, rahmat kuyov, rahmat. Это здорово. То же самое могу сделать с 10-долларовыми банкнотами. Yubileyda ham свет o'sha, elektrga telefon qilaylik. Boring qilingchi, hal qiling shuni. Manda hozir. Hal qiling shuni. Apandi yo'lda ketayotgan ekan. Yonidan bir kavaz apandi o'tib ketdi. E, manda ham zo'r bor, qarang. Apandi osh qilibdi. Go'shti yo'q ekan. Nima qilishini bilmabdi. Shap ishtonini yechibdi-da. Bozorga boradigan ishtonni kiydi. Bozorga borsa, bozorda ham yo'q. E, nima bo'lsa bo'ldi debdi-da, uyga kelibdi-da. Shap ishtonni yechibdi-da. Qo'liga pichoqni olib, eski ishtonni kiyib, ovqat qilmay qo'yibdi. Kuydi siz deb jonimiz, kuydi sharaf jonimiz, ko'pchiligimiz ishqingizda bugun ham ovoramiz. Kuydi siz deb jonimiz, kuydi sharaf shonimiz, ko'pginamiz ishqingizda bugun ham ovvoramiz. Avvora bu jonimiz, savvora bu jonimiz. Rahm qilsa bo'lardi sizdayin janona qiz. Yakun. Kattadir eshitganman shuni lekin. Telefonda eshitgansan, mani kuyovimda shu. Kelinglar, bitta rasmga tushib qo'yaylik, yubileyda esdalik bo'lib qoladi. Qodir Ha, kelinglar. Tolipov jamoasiga rahmat. Nostalgik kontent uchun.